Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, fermerlar, hurmatli hamshaharlar. Bu ko'plab savollar kelgan bizlarga, pomidor urug'lari haqida ma'lumot beringizlar, qanaqalari bor. O'sha video qiladigan bo'ldik bugun. Bizlarda Gollandiyani Enza Zaden firmasi olib keluvchi Agro House do'konining Lajen F1 pomidor urug'lari bor, 1000 donalik. Bular bu yildan mana bunaqa QR kodli, har biriga alohida QR kodli, o'sha telefon orqali skaner qilinsa, o'sha urug' haqida ma'lumot kelib chiqadi. O'shanaqa narsalar yo'lga qo'yilgan bu yerdan, originalligini bildiradigan. Buni, chunki bu narsani qilgan sababi, o'tgan yili ko'plab buni soxta qalbakilar chiqib ketdi, bozorga tarqalib ketdi, olib turib bu haqida yomon fikrga kelib qolgan bo'lishlari mumkin. Shuning uchun shu maqsadda qilingan. Bundan tashqari, Fransiyani Sakata firmasini Suzanna Plus pomidor urug'lari bor. Bular hammasi ochiq dala uchun, 1000 donalik. Bu ham o'tgan yili juda o'zini juda yaxshi tarafdan ko'rsatdi. Hamma dehqonlar rozi, hosildorligi ko'p, umri uzoq. Bundan bor, original hammasi. Bundan tashqari, Germaniyani Agrotip firmasining bankalik urug'laridan Mandur, Kingroq, mana bunisi Kingroq, bunisi Mandur urug'lari bor. Bundan tashqari, juda ommabop, hamma dehqonlar biladigan Madera, Italiyaniki Madera urug'lari bor. Bundan tashqari, bizada Red Star Koreyaniki, Agrobest nimani Alien F1 pomidor urug'lari bor. Bundan tashqari pomidor urug'larimiz bor. Boshqa sabzavot urug'lari, ular haqida yana alohida video qilamiz. Kelingizlar, manzilimiz Jomboy tumani hokimligi ro'parasida Best Agro do'konimiz. Sizlarni kutib qolamiz. Narx navolari bo'yicha telefon qoldiramiz, telefonga aloqa chiqsa, xudo xohlasa, yaxshi narxlarda kelishtirib nima qilib beramiz. Har bitta bizlarni mahsulotimiz, urug'larimiz kafolatlangan. Siz, misol uchun, yangi dehqonchilikni yo'lga boshlamoqchi bo'lib turib, qanaqa pomidor urug'i eksam ekan yoki o'tgan qanaqadir urug' ekib unchalik ko'nglingiz to'lmagan bo'lsa, bizlarga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizga mana shu sinovdan o'tgan ishonchli pomidorlar tavsiya qilamiz. Bundan tashqari, sabzavot urug'larimiz, poliz urug'larimiz hammasi bor. Telefon qoldiramiz, telefon qilingizlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.